Min Guantanamo da yashagan 552 yuz raqam emasman bugun men Faiz muhammad al kandariyman va men sizga 14 yil davomida Guantanamo da qanday yashaganim haqida haqiqatni aytib beraman Shunday men jilmayib dedim lekin men ishonmaymanki amerika qo'shma shtatlari o'zining qudratini uzoq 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 vaqt saqlab qolishiga bu ularni qattiq g'azablantirdi va mm -hmm. ular meni uzoq vaqt ozodlikka chiqarmasliklari uchun bahona bo'ldi men buni tushunib turgan edim bu so'zlar menga ziyon keltirish mumkinligini tushunib turar edim lekin aslini olganda qalbimda men baxtni sezar edim bunday qiyin vaziyatda bo'la turib zolimni unga yoqmaydigan haq so'zni eshitishga majbur qilganim uchun men bu masalani adolatli sud yoki shunga o'xshash yo'l orqali hal qilish mumkinligiga ishonmagan ham edim bu narsaga hech qanday umidim ham yo'q edi lekin men qalbimning tubidan bu ishdagi muvaffaqiyat jamiyatimizni bu ishda qo'llab turishdaligini sezar edim bizni ko'chadagilar smiy xalq siyosatchilar deputatlar va shuningdek hokimiyat ham va to'g'risini aytaman odamlarning munosabatlari juda ham qadrli edi quvaytliklar agar buni aksi bo'lganda nima bo'lar edi deishni yaxshi ko'rishadi agar bizda ikkita amerikaliklar bo'lib ularni odob bilan tergov qilsakda quvaytning tashqarisidagi orollarning biridagi qamoqlarga joylab qo'ysak amerikaliklar nima qilishgan bo'lar edi juda qiziq 10 yil qo'l qovushtirib o'tirishdan ular rozi bo'lishgan bo'larmidi o'n nafar mahbus chiqishgandan keyin faqatgina fayz bilan favziy qolishdi abu fayz alloh uni rahmatiga olsin menga va doktor muhammad tolibga qarindoshlar qo'mitasidan fayzni vakili bo'lishimizni yukladi boshqa tarafdan esa u yerda favzi bor edi uni esa otasi vakil bo'lgan edi biz abu favziy va abdurahmon al qorun bilan vaqti vaqti bilan uchrashib turar edik va amerikalik advokatlar bilan abu fayz menga yuklagan mas'uliyat men uchun tog'dek og'ir edi men bizning oilamiz bilan fayzning ozodligiga javobgarligimizni his qilar edik men bu mas'uliyatni yelkamda ko'tarib yurishimni sezar edim va men buni juda katta ishdek qabul qilar edim abu favziy xolid al uda birodarimiz davlat taraf bilan hamkorlik qilar edi bizning vazifamiz esa odamlarning huquqlari bo'yicha tashkilotni ham shu ishga jalb qilish edi biz barcha komitetlarga borib ularni fayzning ishi bilan tanishtirib chiqar edik va rostini aytganda ularning bunga munosabatlari juda yaxshi edi biz bilan parlament a'zolari hamkorlik qilganlariga qaramay butun jamiyat ham fayzning masalasiga kirishdi bu inson quvaytning farzandi bo'lganligi uchun va hech qanday tergov va sudsiz qamalgan edi u vaqtda fayzning hibsga olinishidan balki 8-9 yil o'tgan edi va bu muddatda u biror marta ham sudning qarshisida turmadi biz protestlar fikrini boshladik amerika elchixonasining qarshisida kichik demonstratsiyalar boshlandi albatta xalqimiz bizni juda ham qo'llab quvvatlashdi ayniqsa parlamentdagi birodarlar bizga ancha yordam berishdi aytganimdek boshida quvayt hukumatı, tashqi ishlar vazirligi boshchiligida qandaydir ehtiyotkorlik bilan harakat qilayotgan edi keyin esa xalqning bunda munosabatini ko'rib ular ham oldinga yurishni boshlashdi bu rasmlar guantanamoning mavjud bo'lishiga qarshi uyushtirilgan protestlarni ko'rsatadi unda odamlar guantanamo qamoqxonasini iloji boricha tezroq berkitishni talab qilishayotgan edi bu aksiyalarning ichida har qanday demonstratsiyalar protestlar ommaviy e'tirozlar bo'lar edi bularning bari amerikaning ichida yevropada va tabiiyki arab va boshqa islomiy yurtlarda bo'layotgan edi lekin menga rostdan ham dalda bergan narsa bu ba'zi odamlarki ular o'zlari amerikalik bo'lsalar ham guantanamoni yopilishini talab qilishayotgan edi albatta ularning soni juda oz edi arzimagan son balki 200 ga yaqin odam yoki eng ko'pi 300 ta odam lekin bu sen butun xalqga ommaviy hukm chiqaza olmasligini ko'rsatar edi nima bo'lganda ham har bir davlatda gumanitar vazifaga qiziqib yurgan odamlar bo'lar edi men quvayt xalqi bilan faxrni sezyapman merosdan ham har bir quvaytlik farqi yo'qu u sunniymi shiyami arobiymi qari cholmi ularning barchasi qattiq reaksiya bildirishdi va o'zlarining oxirgi vatandoshlarini chiqarish uchun qo'llaridan kelgancha harakat qilishdi protest aksiyalari qanday ko'rinishda o'tkazilar edi protestlardan so'ng abu fayz tog'am olloh uni rahmatga olsin har safar so'rar edi protestlar haqida nima deb o'ylaysan men u ko'plardan buni so'raganini bilaman piketlar haqida protestlar haqida nima deb o'ylaysan ular qanday o'tdi nima deb o'ylaysan umid bormi-kan? u amerikaliklarga qandaydir bosim o'tkazdimi u bu savollarni shunday berar ediki sen uni xafa qilib qo'yishi mumkin bo'lgan javoblarni berishdan qo'rqar eding bizning quvaytdagi harakatlarimizga kelsak biz quvaytliklar o'zlarining talablarini kuchliroq talab qilishni boshlaganlarini ko'rdik lekin ular amerika ularni ikki quvaytlik fuqarolarini qaytarishdan bosh tortsa amerika uchun qandaydir oqibatlarga olib keladigan amallar qila oladigan darajaga chiqishmagan edi o'zlarining arab yarim orolidagi balki eng katta hamkorlariga Bizning qamoqxonani ziyoratimiz taxminan 3-4 oyda bir marotaba bo'lar edi fayz bilan uchrashuvlar qanday tashkillashtirilar edi ular biz uchun ma'lum bir vaqt tayinlashar edi 2-3 soat biz esa uni ikki qismga bo'lar edik fayz bilan uchrashuv va faziy bilan uchrashuv tabiiyki har biri alohida biz favziy bilan uchrashamiz ikki uch soat ichida tugatamiz keyin esa fayz keladi va biz u bilan o'tiramiz birinchi o'rinda biz ularning holatlari haqida so'rar edik ularning lagerdagi holatlari haqida ularga nimalar kerakligi shuningdek biz ularga o'zlarini qamoqda qanday tutishlari kerakligi haqida ba'zi maslahatlar berardik aytgancha har safar biz fayz va favziy haqida so'raganimizda qamoqxonaga mas'ul bo'lganlar har doim ularni qo'riqchilarga bo'lgan munosabatlari uchun maqtashar edi u yerda ishlaydiganlar va tekshiruvchilar bilan hokimiyat va xalq bu masalani yechish uchun birlashishdi biz bu masalada qandaydir natijaga erishgan edik va boshidanoq men abu favziy bilan hokimiyat tarafdan aralashuvni kamaytirishimiz kerak deb kelishib olgan edim har safar deputatlar kelib muammolarni yelkalarga olmasliklari uchun biz o'zimiz boshda qilmoqchi bo'lganimiz kabi lekin bu muammoni to'liqligicha yechimsiz qolishiga olib keladi deb hisobladim va oxir oqibat bu siyosiy masala bo'lib qolishdan qo'rqdim birinchi o'rinda bu gumanitar masala edi biz uni siyosiy kurashlardan uzoqlashtirishga majbur edik va biz buni qandaydir darajada uddasidan chiqdik deb o'ylayman ko'p joylarda namoyishlar noroziliklar o'tkazilar edi masalan bizning yonimizda amerika elchixonasi bor va ularning qarshisida bir necha shunga o'xshash namoyishlar o'tkazdik ba'zi odamlar bu hech narsaga ta'sir o'tkazmaydi deb hisoblashadi yo'q uning ta'siri bor lekin bu sen ko'r olmaydigan darajada ta'sir qiladi bozorlarda biz amerika tarafi bilan to'g'ridan to'g'ri bog'langanimizda biz bu kabi ishlar ta'sir o'tkazishini yaxshi bilamiz agar shunchaki sukut qilinsa tabiiyki biz hech narsaga e'tiborni qarata olmas edik bilasizmi noyabrda biz jiddiy aksiyalarni ko'rdik biz bo'lgan ishlarga o'zlarining noroziliklarini ko'rsatish uchun amerika elchixonasiga kelgan minglagan odamlarni ko'rdik bu kabi ko'p odam amerika elchixonasiga namoyish qilgani kelishgani quvaytning tarixida birinchi marta edi yana ularning orasida bir necha yuz ayol kishilar ham bor edi islomiy olimlar hokimiyat odamlari va boshqalar ham bor edi rostini aytganda men bir safar abdullohning oldiga o'tirib qoldim fayzning kichik ukasi va unga odamlar amerika elchixonasiga kelishga qo'rqadilar dedim odamlar biz u yerda kuzatuvda bo'lib qolishimiz mumkin deyishadi va jamiyatning barcha tabaqalaridan odamlar kelishmaydi lekin biz har xil tabaqadagi har xil qarashlardagi har xil qiziqishlardagi odamlar kelganini ko'rdik chunki bu gumanitar missiya edi adolatli sud talabidagi bu protest aksiyaga juda katta jamoat odamlar chiqdi va smi ham ayniqsa gazetalar har doim vaziyatni tiniq yoritib borar edi odamlar bu aksiyalardan ijobiy natijalar olishdi va ular amerikaliklarga ham ta'sir o'tkaza olishdi deb o'ylayman bu kabi ko'p jamoat amerika elchixonasiga yig'ilib quvaytlik asrlarni ozod qilishlarini talab qilishayotganini ko'rishganda men bu maktub amerika hukumatiga yetib de bordi deb hisoblayman va ular xalq ham jim qarab turmasliklarini tushunishdi nafaqat quvayt hukumati balki xalq ham oyoqqa turgan edi fevralda biz quvaytda parlament yig'ilishini ko'rdik u yerda guantanamo masalasi ham ko'tarilgan edi biz muammoni yechish uchun ko'proq narsalarga qodirmiz deyishdi o'sha yilning fevralida parlament amerikaning saylovlariga e'tirozlar bildirib parlamentning ellik nafar a'zolari besh narsani talab qilishdi bu talablarning biri tezlik bilan qiynoqlarga solingan quvaytning farzandlarini o'zlarining yurtlariga qaytarishni talab qilish edi ular kubada harbiy tribunallar sud qilishlarini so'rashmagan edi yo'q ular 10 yil o'tgandan so'ng siz bizning farzandlarimizni sud qilish huquqidan mahrum bo'ldingiz ularni qaytaring ularni qo'yib sudlari sud qilishadi agar sizlar ularning ayblariga dalillar bor deb hisoblasangizlar deyishdi Faizning otasi alloh uni rahmat qilsin bu demonstratsiyalarga qatnar edi ular kunning yarmida amerika elchixonasining qarshisida bo'lar edi abu favziy va abu Faiz ularga Allohning rahmat bo'lsin peshin namozdan so'ng amerika elchixonasining qarshisida hammadan ilgari o'tirishar edi bu aksiyalarning barchasi shunchaki qandaydir bosim o'tkazish kerak edi lekin allohga qasamki men xuddi tog'amni ko'rayotgandekman issiq havoga qaramasdan u yerga borar edi xuddiki u men qilishim kerak bo'lgan yagona bir ish bor bu o'g'limni ozod qilishim degandek bo'lar edi 2014 yildan so'ng juda ham katta oldinga siljishlarga erishildi hattoki quvayt hukumatı 3 kishidan tashkil topgan delegatsiya yuborishni boshladi u yerda xavfsizlik xizmatidan bir kishi bor edi psixolog va diniy shayx amerikaliklarga bu uch yo'nalish bizning nazoratimiz ostida ekanligini ko'rsatish uchun va biz sizlarning barcha shartlaringizni bajarishga rozimiz agar Guantanamodagi mahbuslarni ozod qilsangiz deyishar edi bizning quvaytdan guantanamoga bo'lgan safarlarimiz qanday bo'lar edi biz quvaytdan nyu yorkka uchar edik keyin esa boshqa samolyotga chiqib Washington tarafga uchar edik Washingtondan esa kubaga uchar edik taxminan uch soat davomida keyin bizni avtobus olib ketib kichik bir portga olib borar edi biz dengiz desantlarining maxsus bir qayiqlariga o'tirar edik portdan qamoqgacha bo'lgan sayohatning barchasi yigirma daqiqacha vaqt olar edi rostdan ham oxirgi kunlar quvayt delegatsiyasi men bu uchun Alloh subhanahu va taologa guvohlik beraman zero payg'ambarimiz alayhi vasallam aytadilarki kim odamlarga shukr qilmasa allohga shukr qila olmaydi. bu guvohlik nafaqat mening nomimdan balki men bilan asirlikda qiynalgan barcha birodarlarimning nomidan ham ayniqsa oxirgi ikki yilda bu delegatsiya muntazam kelar edi ular amerika hukumatidan har oy kelishlari uchun ruxsat so'rashdi men guantanamaga har oylik safarlarni aytganimda ko'p odamlar bu nimani anglatishini bilishmaydi bu juda ham juda ham qiyin masala har safar delegatsiya mening oilamdan ya'ni menga nimadir yuborishmoqchimi deb so'rashar edi alloh oilamni ham quvay delegatsiyasini ham yaxshiliklar bilan mukofotlasin biz har xil narsalar olib kelar edik kakao tish pastasi guruchlar fasolning har xil turlari ular faqatgina registratsiya qilingan sotuv markalari bor mahsulotlarni olib kelishga ruxsat berishar edi lekin ular bu narsalarni shaxsan mahbuslarga berishmas edi mas'ul bo'lgan odamlar aytishardiki biz olib kelgan narsalar qamoqxonaning oshxonasidagi maxsus bir joyga qo'yilar edi va Faiz bilan bo'lgan uchrashuvlarda uning gaplaridan tushundimki biz olib kelgan narsalardan boshqa mahbuslar ham foydalanishar edi <machpuslar> <machan> <machan> <mene islegen> <machan> va boshqa mahbuslar ham bizdan ular uchun nimadirlar olib kelishimizni so'rashlari mumkin edi u esa shunchaki yozib olar edi biz so'ralgan hamma narsani olib kelib berishimiz uchun bu meni eslagan lavhalar ular bizga kerak bo'lgan hamma narsani olib kelishar edi bu aslida taqiqlangan bo'lishiga qaramay lekin ularga bosim o'tkazilar edi va har doim hech bo'lmasa oddiy odamiylik ehtiyojlarini hurmat qilishlari uchun e'tirozlar bildirilar edi va delegatsiya bizga kerak bo'lgan hamma narsani olib kelar edi qo'llaridan kelgancha tabiiyki uning ko'p qismini harbiylar o'zlariga olib qolishar edi bizga esa kichik bir qismi qolar edi lekin bu kichik qismi ham biz uchun guantanamoda katta narsadek tuyular edi aslida juda ham katta ishlar qilingan edi shunday darajada kattaki u yerda biz bilan bo'lgan birodarlarning barchasi bir ov'ozdan fayz sening tarafingdan hukumatning harakatlarini til bilan ta'riflab bo'lmaydi deyishar edi bu o'sha paytlar men bilan bo'lgan birodarlarning barchalarining gaplari edi amerika sud yig'ilishlarining favziyni qo'yib yuborib fayzni esa asirlikda olib qolish haqidagi qarorlariga qaytadigan bo'lsak bizga bu xabar yetib kelganda men unga qanday munosabat bildirishni ham bilmas edim fayzning otasiga nima deyman lekin uning o'zi kutilmaganda menga qo'ng'iroq qildi Alloh uni rahmatiga olsin Va aytdiki tabiiyki boshida biz bir birimiz bilan salomlashdik men unga o'zimga ishonchsiz gapirishni boshladim lekin u meni to'xtatdi men bilaman menga aytishdi ular fayzni qo'yib yuborishdan bosh tortishibdi lekin fayziyni ozod qilishibdi u allohga hamdlar bo'lsin va inshaalloh farz uyiga qaytadi dedi men ularning ikkalasi ham albatta qaytishadi dedim u inshaalloh deb javob berdi keyin u menga shunday savol berdi u so'radiki muhammad umid bormi sen qandaydir umidni ko'ryapsanmi men uning so'zlarida mahzunlikka o'xshash narsani his qildim shunday yo'l bilan u savolni berdi uning ovozi umidsizlangan va magzun edi men albatta umid bor dedim bu abu fayz har doim katta optimizm bilan gapirishiga qaramay lekin o'sha kuni u bu yangilikdan qanchalik xafa bo'lganini sezdim qamoqxonada biz o'zimiz uchun kunlik jadval qilib olmoqchi edik unda sport darslar va nashidalar bo'lar edi darslar tafsirdan, fiqhdan va umumiy nasihatlardan iborat bo'lar edi va nashidlar uchun vaqt tunda kirar edi tungi atmosferada birodarlar nashidlar kuylashar edi men bu nashidlarning ba'zilarini hali ham eslayman بوغوانتانا مودغي إن أجايبنا شيتلار نبريدة. أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد. كذلك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك ربي بالسبع المثاني وبقرآن معظم أصلح اللهم شاني. واكشف الهم مع الغم عاذلي فيما دهاني وهو باللذات ينعم لو يعاني ما أعاني أسبل الدمع مع الدم مخبوس نين كيم لارب رسم المعتقلين دبر المشتر يتم تبديل ملابس المعتقلين sen ularga o'zingni kiyib yurgan kiyimingni berasan ular esa senga yangi yuvilgan kiyimni berishadi lekin uning bir nechta muammolari bor edi biz aziyat chekkan birinchi muammo bu uning hajmi harbiylar ataylab senga juda juda katta hajmdagi kiyimni olib kelishar edi yoki juda ham kichkina bo'lganini tasavvur qil sen butun hafta davomida senga kichkina bo'lgan libosni aziyat chekib yurasan yoki buning aksi butun hafta davomida shimingni ushlab yurasan ular tushib ketmasligi uchun biz aziyat chekkan ikkinchi muammo shuki ular kiyimlarni shunday bir narsalar bilan yuvishar ediki uni kiygan odamda allergiya yoki qishimani qo'zg'atar edi yana bizga kiyimlarimizni kameramizdagi rakovinada chayish taqiqlangan edi albatta rakovinada suv juda ham kam edi lekin biz nima qilar edik rakovinaga bir narsani tiqiltirib qo'yar edik va yig'ilgan suvda kiyimimizni chayar edik va suvda juda ham ko'p ko'piklar paydo bo'lar edi lekin agar qo'riqchilar bizni ko'rib qolishsa bu uchun bizni jazolashgan bo'lar edi ko'p birodarlarda kuchli allergiyalar boshlandi terlarimiz qichishni boshladi badanlarimizda ko'p yillar davomida qolgan dog'lar paydo bo'ldi hattoki guantanamodan shu dog'lar bilan chiqar edik muhammad Sog'ir, kim bilasizmi muhammad sog'ir bu pokistonlik yigitcha guantanamoda bo'lgan mahbuslarni orasida edi bu yigitni amerikalik askarlar juda qattiq do'poslab tashlashdi va u boshidan juda qattiq jarohat oldi buni natijasida aqlini yo'qotib qo'ydi lekin bu yigit juda o'zgacha hayratlanarli edi tabiiyki guantanamoda uni doktorlar tekshiruvdan o'tkazishdi rostdan ham u aqlini yo'qotdimi yoki yo'qmi tekshirish uchun va ular bu rostdan ham shundayligini tasdiqlashdi lekin muhammad sog'irda hayratlanarli narsa shu ediki biz uni muhammad sog'ir ya'ni kichkina muhammad der edik agar shunday deish mumkin bo'lsa u aqldan ozgan farosatli odam edi juda ham ajoyib inson ba'zida u tartibsizlikka qarshi guruhdagi odamlarni yondagi qandaydir birodarni do'poslashayotganini ko'rsa u ularga qarshi isyon qilar edi takbirlarni aytishni boshlab amerikalik harbiylardan nimadir qilib qasos olmoqchi bo'lar edi bu yigitni mendan uzoq bo'lmagan kameraga ko'chirishdi bizning o'rtamizda atigi bir dona boshqa birodarimiz o'tirgan kamera bor edi bizning kameralarimiz bir kishilik qafasga o'xshagan edi bu birinchi lagerda edi agar xotiram pand bermasa va men yonimizda o'tirgan birodarlarni ko'rar edim taxminan o'ntacha kamerani o'ng va chap tarafdan oltitadan o'ntagacha kameralarni ko'rar edim chunki devorlar teshiklari bor bo'lgan temirlardan tashkil topgan edi bizning oramizda bir dona kamera bor edi unda bir birodarimiz bor edi va muhammad sog'ir bir sochiqni olar edi uni panjaraning bir tarafidan o'tkazib ikkinchi tarafidan chiqazib olar edi uning yonida bo'lgan boshqa birodarning kamerasiga va u yerda oyna bor edi u ham tabiiyki temirdan edi u tashqariga chiqib turar edi u yerda esa juda ham ko'p panjaralar tikonlar va himoya devorlari turar edi lekin u o'zining rejasini o'zining qarshisida yon kameradagi birodarning qarshisida amalga oshirmoqchi edi u sochiqni ushlab olib uni o'ngdan chapga tortishni boshladi men unga aytdim muhammad sog'ir birodar menga javob bermadi muhammad Sog'ir. muhammad Sog'ir birodar nima qilyapsan juda ko'p chaqiriqlardan so'ng u menga javob berdi men bu panjarani sindirmoqchiman men yaxshi keyingchi dedim u men chiqaman men qochaman dedi men qayerga qochasam muhammad Sog'ir dedim u yerda boshqa juda ham ko'p devorlar panjaralar bor ularning barchasidan keyin esa minalar dalasi bor u hech qisi yo'q men bu panjaralardan oshib o'taman bular bilan hech qanday muammoyim yo'q dedi u albatta arab tilida uncha yaxshi gapirmas edi men yaxshi mina dalasichi dedim u bu men uchun muammo emas der edi minalarni aylanib o'taman mayli undan keyinchi minalardan so'ng akan keladi u uni ham suzib o'taman dedi men qayerga deb so'radim u esa kubaga dedi men keyincha dedim o'zimning oilamga va do'stlarimga qo'ng'iroq qilaman ular meni kubadan pokistonga olib ketishadi dedi lekin men va'da beraman sizlarni hech -hec qachon unutmayman sizlarni unutmayman men chiqaman va inshaalloh musulmonlarni yig'ib sizlarni ozod qilgani kelaman dedi men uni chaqirdim muhammad Sog'ir, u dedi men aytdimki agar senda shularning barchasi o'xshasa ham va sen bu panjarani sindirsang ham sen shunchaki boshqa birodar o'tirgan qo'shni kameraga tushasan xolos ya'ni sen tashqariga chiqmaysan muhammad sog'ir sen bu to'siqni buzsang ham yoningdagi kamerada o'tirgan birodarning kamerasiga yo'ling ochiladi xolos u mening so'zlarimga e'tibor ham bergani yo'q va davom etaverardi biz esa uning ustidan kulib qo'ydik xolos shunday qilib har kuni o'zining juda ko'p vaqtini sochiqni o'yngdan chapga tortish bilan o'tkazar edi o'ngga chapga tortib o'tirar edi biz esa kular edik lekin taxminan 2 haftadan so'ng biz takbirni eshitdik qamoqxonadan takbir ovozlari eshitildi Allohu akbar nima bo'ldi u bo'ldi men kamerani ochdim dedi panjarani sindirdim biz u tarafga qaradik bunday manzarani ko'rishni kutmagan edik allohga qasam men buni iloji bor deb o'ylamagan edim ham u rostdan ham panjarani sindiribdi temir panjarani sochiq bilan men hayratda turar edim u rostdan ham temirni sindirdi men o'tirib bunga hayrat bilan qarar edim tabiiyki u baribir hech narsa qilolmaydi chunki oxir oqibat u faqatgina bitta panjarani sindirdi lekin men muhammadga qaradimda muhammad sohir birodar sen menga umrimdagi eng katta darsni o'rgatding u albatta hali ham takbirlar aytishni davom etar edi u bechora meni eshitmas edi u o'zining o'zgacha olamida yurar edi lekin men ham o'zimning o'zgacha bir olamimda edim men aytdim muhammad sog'ir sen menga umrimdagi eng katta darsni o'rgatding iloji yo'q degan so'zga buyuk odamlarning lug'atida o'rin yo'q ekan muhammad sen sog'ir emassan kichkina emassan qanchalik ham kabiyirsan ulkansan قد أتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات قد أتاك قد أتاك روعة الجمال هيبة الجلال أن يراك أن يراك من دعاك جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه من دعاك من دعاك نظرة النعيم منحة